jamoalarni maydonga boshlab tushayapti. Qizilqum Qizil Sardor Sherali Jo'rayev zaxirada qolgan. Ro'zumboy Ahmedov esa Buxoro jamoasi sardori. Buxoroni Pro Ligadan Super Ligaga qaytishida haqiqatda ter to'kib mehnat qilgan o'yinchilardan biri tajribali hujumchi Ro'zumboy Ahmoyev qanotlardan Islom Kenjaboyev va o'zgaruvchan sxema tanlanyapti. Hakim Fizayev tomonidan Stoshich darvozada Ubaydullayev ortdan kelib raqibga mana bunday zarba berib yuborganligi uchun. Ha? Full jiddiy edi. Avazxon topni tashlab bermoqda. Foul ikkalarda qo'pollikka soni ancha ko'p. Ifyani Baxtakorda tarbiya topgan va hozir Buxoro jamoasi sharafini himoya qilmoqda. Qizilqumning hujumi markazdan pas, yaxshi imkoniyat, zarba va gol! Hisob ochilmoqda. Islom Kenjaboyevning mana bu pasiga alohida tahsin o'qish kerak. Qoya. Islom hozir katta ishni bajarib berayapti. Aynan uning pasi. Jasur Xolto'rayev qochib ketdi, himoyachini ortda qoldirdi. Gol inobatga olindi. 1-0. Yana chap qanot, yana Kenjaboyev raqibni aldadi. Zarbani amalga oshirdi. Yana bir urinish va darvozabon Nikola Stosh. Futbolchi kirib bordi, pas berdi. Ubaydullayev zarbaga chiqib bordi. Iminov va zarba. Aloqulov. Hozir foul yo'q. Ruxsat bermoqda. Imkoniyat bor. Alisher Samoyev to'pni qabul qildi. Islom Kenjaboyev Buxoro vakillariga qaytdi. Kenjaboyevni shuncha qilganini Ifyani mana bu zarba bilan yo'qqa chiqaryapti. Xolto'rayev qabul qildi. Yaxshi o'ynadi. Imkoniyat bor. Zo'r pas Kenjaboyev. Kenjaboyev zarba, darvozabon, yana bir urinish bo'lishi mumkin. Yana darvozabon. Stoshich hujumni o'z vaqtida pas berildi chap qanotga. Rahmatovdan Islom Kenjaboyev qabul qildi. Keyin zarbani amalga oshirdi. Ancha murakkab zarba edi darvozabon uchun, lekin qaytaryapti. Birinchisini qo'l bilan, ikkinchisini oyoq bilan. Ikki to'pni qo'li bilan qaytarib yuborgan. U ham bugun sobiq jamoasiga qarshi o'ynayapti. Qizilqum safida o'tgan mavsum birinchi davrada eng sermahsul o'yinchi bo'lgandi. Gol plus pas tizimi bo'yicha nafaqat Qizilqumda, balki ligada bir Iminov markaz orqali Jamoliddin Rahmatullayev. Rahmatov, Mamatxo'jayev, Rahmatov kelgan. Nisbatan yoshroq kirib bordi, pas bermoqda. Bu safar himoyachilar xotirjam o'ynashdi. Hakamga bosim, hakam qo'pollik yo'q deb baholamoqda. Adashmasam to'p qo'lga tegdi deb Vadim Agishevga hozir e'tiroz bo'layapti. Biz esa vaziyatni takroran ko'ramiz. VAR bor. VAR tizimida Firdavs Norsafarov ish olib bormoqda. Vadim Agiron bo'layapti mana. Islom kirib bordi, keyin to'pni ortga qoldirdi. Odatda bunday vaziyat uchun penalti belgilanmaydi, sababi mana futbolchi dastlab to'pni qabul qildi. Rahmatov o'tkazdi. Foul deyapti Nikolay Tarasovga nisbatan va Mamatxo'jayev ham ogohlantirilgandi. Mana yaqqol ofsayd.
anchagina jiddiy qo'pollik. Qulay nuqta qizil qum vaziyatni takroran ko'ramiz. Oh. Ke yaxshi pas imkoniyat bor mezbonlarda. Zarba yo'llanadimi? Yo'q, pas berilmoqda. Oybek Nurmatov! Va Ivinovdan keyin o'y qanotga pas berayapti. Bu yog'ini İslom Kenjaboyev zo'r davom ettirdi. Xolto'rayev o'tkazib yubordi. Oybek Nurmatov vaziyatni ko'raylikchi. Efiani shu ketishda qizil kartochka olishi mumkin. O'sh yana birinchi bo'ldi. Iminov. Azizbek Usmonov 25-chi raqamda maydonga tushmoqda. Faol emas va hozir mana bu qo'pollik kartochka bilan jazolanadi. Faqat biroz keyinroq qizil qumda hujum o'yin qanotdan kirib borish imkoniyati bor. Zarba yo'llandi o'tkir burchakdan. Foydani buzgan. Bu esa Oybek Nurmatovning tur chap qanotga. Islom Kenjaboyev. Jarima maydoniga yuqoridan pas bosh bilan yo'llangan. Tarasov. Hozir darvozabon va himoyachi bir-birlarini tushunishmadi. Vaziyatdan Jasur Xolto'rayev foydalanib ketishi mumkin edi. Yaxshiyamki buxoroliklarning baxtiga top darvozaga bormadi. Dilshod Jo'rayevga nisbatan qo'pollik. Jo'rayevni tortib qolgan ekan. Inov chap qanot, Ubaydullayev yuqoridan va darvozabon Javohir Ilyosov. Samandar Shukrullayev qaytardi, lekin xavf to'liq bartaraf etilmadi. Buxoroda imkoniyat bor. Zarba bosh bilan Aleksandr bermoqda buxoroliklar. Kasyan. Aleksandr Kasyan topni ko'targan ekan. Rahmatov. Yaxshi zarba. So'nggi soniyalar. Bo'ldi qadrli do'stlar. Vadim Agishev uchrashuvni yakunlab berdi. Juda murakkab